personajlar belgiler bilen çıraylı qilib bezatib beriladi. Sendor Skuchinskiy. Mashni yozamiz. Kimgadir nick tavsiya qilmoqchi bo'lsangiz, nick yasab bermoqchi bo'lsangiz, botga kirib o'tirmasdan shunchaki chatga nick yasab, unga sразу chatni chatdan chiqmasdan. Hammaga salom, Telegram yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarda chiroyli nickga ega bo'lishni xohlaganlar. Bugun biz video boshida ko'rib turganingizdek, ajoyib nicklar yasashni o'rganib olamiz. Menimcha bu ko'pchilik qidiradigan va ko'pchilikka kerak qiziq bo'lgan mavzu hisoblanadi. Shuning uchun agarda video mavzusi qiziq bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroq tugmasiga bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Biz esa boshladik. Demak, har doimgidek birinchi o'rinda Telegramga kiramiz va qidiruv bo'limini ochamiz. Qidiruv bo'limiga esa nick pastga chiziq maker bot deb yozamiz. Va bizga mana bu olov rang avatarkali nick yasovchi bot chiqib keladi. Botga kirganimizda mana shunaqa bannercha bilan mana bu username tekshirib olamiz. Bot haqiqiyligini tekshirish uchun. Yokida botga linkni video opisaniyasidan olishingiz mumkin. Demak, video opisaniyasini shuni ochib kirish sizga qulayroq bo'ladi. Telegramdan qidirib o'tirgandan ko'ra. Demak, boshlash tugmasini bosamiz. Assalomu alaykum, sendor. Botga istalgan so'zni yozib yuboring. Bot sizga 60 xil uslubda nick yasab beradi. Telegram kanalimiz mavjud. Nick yasovchi botning Telegram kanali. Siz uchun foydali narsalarni aniq qiladi. Kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlang. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Kanal bizga foydali boshlash. Hozircha kanalga post joylanmayapti. Demak, botdan endi foydalanishni boshlaymiz. Juda soz, sendor o'z botimizga shunchaki matn yuboring va o'zingizga yoqqan shriftni tanlang. Bot sizga o'sha shriftda yozib beradi. Bot dasturchisi tugmasi orqali bot dasturchisini bemalol profiliga kirib ko'rib olishingiz mumkin. Demak, sendor o'z Kuchinskiy. Ko'pchilik shunaqa nick yozadi. U kimga o'xshatib mana bunaqa holatda Kuchinskiy holatda bo'ldi. Hozirgi shrift raqami 1, birinchi shriftimiz, keyingi shriftga o'tishimiz mumkin, yokida 10 ta keyingisiga o'tishimiz mumkin, yokida barcha shriftlar tugmasini bosish orqali barcha shriftlar to'plamini bir vaqtda ko'rishimiz mumkin. Bizda 60 taga yaqin shrift, 60 ta aniqrog'i 60 ta shrift mavjud. Menga mana bunaqa yoqadi. Aslida mana shunaqa chiroyli stilda yozilgani. Ko'cha bolalariga esa mana shunaqa tak. Mana bunaqa vahmali yoqadi yoki shunga o'xshash qanta vahmali shriftli yoqadi. Deylik mana shunaqa. Aynan o'zimga yoqadigan shriftlarni hozir barcha shriftlar bo'limidan bemalol ko'rsatib o'taman. Agar sizga ham shunaqa kerak bo'lsa, 8 normal ekan menga yoqadigan holatda, 6 menga yoqadigan holatda va 20 normalli, 22, 25 tak. Bu yerda 55 sal normal ekan. Shaxsan o'zimga yoqadigan, o'zingizga yoqadigan tanlashingiz mumkin. Men sizga shunchaki tavsiya berib o'tdim. Demak, 25 yoqadi hozir. Sendor Kuchinskiy. Demak, hozirgi shrift taqaman mana shu. Ustiga bosib o'qib bemalol ko'chirib olishimiz mumkin. Bitta ustiga bosamiz va bizda mana bu yerga ko'chirib olinadi. Yokida shu shriftga qo'shimcha ishlov berish tugmasi orqali biz unga qo'shimcha ishlovni berib, botdan uzun qatorni olishimiz mumkin. Botim nikimizning yonlari ajoyib bezaklar, ajoyib emojilar, belgilar bilan chiroyli qilib bezatib beriladi. Sendor Skuchinskiy. Mashni yozamiz. Mana bu yerda Google, agar Google klaviaturadan foydalansangiz shu yerda chiqadi. Agar foydalanmasangiz mana bu yerga bosib turgan holatda vistav tugmasini bosasiz. Bo'ldi. Barchasini o'chirish tugmasi ham mavjud. Bu yerda sizga xalaqit bersa, barchasini o'chirish tugmasini bosamiz. Va bizga yuborilgan barchasi o'chirib tashlanadi agar botdi. Biz esa mana shu yozuvni nikimizga qo'ymoqchimiz. Sozlamalar bo'limini ochamiz. 3 nuqtani bosib, ismini tahrirlash. Ko'pchilik nikni profilga qo'yishni so'ragandi. Bu oddiy, ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Lekin shuni ham bosib turamiz va vistav tugmasini bosamiz. Bu hech qanaqa qiyin joyi yo'q.
Çünkü galışkana basamız da ki ben buraya nikim o'zgartirish niyatim yok. Shuning uchun ko'rib turganingizdek mana shunaqa holatlar mavjud. Botni qayta ishlashtirgan holatda biz yana shu menyuga qaytamiz, lekin botni barcha uchun qulay bo'lgan eng zo'r funksiyasi mavjud. Bu funksiyani hozir sizlarga ko'rsataman. Chunki любой chatga kiramiz. Deylik, mana bu chat. Chucha nick pastki chiziq maker bot deb yozamiz va bitta joy tashlaymiz. İltimos biror so'z kiriting. Sendor us. Va bizda inline rejimda botga botdan foydalanish imkoniyati paydo bo'ladi. Mana botni o'zidan ko'ra kimgadir nick tavsiya qilmoqchi bo'lsangiz, nick yasab bermoqchi bo'lsangiz, botga kirib o'tirmasdan shunchaki chatga nick yasab, unga сразу chatni chatdan chiqmasdan jo'natishingiz mumkin. Chatdan umuman chalg'amaysiz, shunchaki shu yerda shunday yozasiz, sizga natijalar chiqarib beriladi. Bu yerda 60 ta natija, 50 ta 60 ta ekan, ha, 50 tan keyingisi ochmay qoladi. Demak, o'zingizga yoqadigan bittasini yoki do'stingizni didiga bironta shriftni yuborasiz. Demak, 6 menga yoqadi. Original Sindorus. Mana bu mana bu holatda shunday jo'natamiz. Chunki u bemalol kooperat qilish mumkin, ustiga bosib qaray. Yana tayyorlash orqali biz yana boshqa nikni tanlashimiz mumkin. Botga o'tish orqali bot chatini oson ochishimiz mumkin. Bot dasturchiga bosib qaray. Dasturchini kanalga bemalol o'tib ketishimiz mumkin. Dasturchi kanalda ko'rib turganingizdek, xizmatlari bot tayyorlab berish xizmatlari mavjud. Bemalol u kishiga murojaat qilishingiz va o'zingizga bot tayyorlatib olishingiz mumkin. Demak, Nick Maker Bot siz qidirib yurgan eng yaxshi botlardan biri. Bundan oldin Telegram YouTube kanalimga nick yasash bo'yicha video qilgandim. Undagi botni funksiyalardan ko'ra bizning hozirgi botimiz ancha takomillashgan va ancha zo'r hisoblanadi. Shuning uchun bu video ham o'sha video kabi normal prosmotr yig'adi degan umiddaman. Demak, siz bilan Sindorz bo'ldi. Nick Maker botdan uzoqlashmang, ya'ni Nick Maker botdan doimiy foydalanib turishni sizga tavsiya qilaman, chunki u orqali chiroyli so'zlar yozishingiz mumkin. Daily postingizni bezatishda ham aynan mana shu Nick Maker botdan foydalanishingiz mumkin. Telegram kanalimga obuna bo'ling va hamda Nick Maker botning Telegram kanaliga ham obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Telegram kanalim Telegraf O'zbekiston, hammamiz bilamiz. Ushbu kanalimga ko'plab ajoyib kontentlar joylanadi va Telegram haqida yangiliklar va ushbu video olingan kun bugun 14 avgust kuni Telegram 9 yoshga kirdi. Ya'ni Telegram o'z ish faoliyatini boshlaganiga 9 yil bo'ldi. Va bu yerda 1 yil ichida bizga nimalar berilganini ro'yxatdan chiqqanman va ajoyib tabriklar berganman. Va teparoqda Telegram 8.9 kechagina yangilanish haqida to'liq video qilingan va arzonga Telegram premiumni sotib olish haqida video joylangan. Bu video YouTube kanalimizga joylangan edi, ammo YouTube qoidalariga to'g'ri kelmagani uchun YouTube buni o'chirib tashladi. Shuning uchun Telegramga kiring va ushbu videoni bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha siz bilan Sindorz bo'ldi.